Nima ish qilib qo'yding deyman? Nima? Chiq mana bundoq. O'tir mana bundoq. Nima ish qilganingni bilasanmi sen? Mana nima mana bu? Şükür sana Allah'ım. Bugünüme, sabahıma. Yüreğimde bir ümit var. Sen bakırsan halımıza. Şükür sana Allah'ım. Buncha xunuk bilmayman. Real bo'lganda xursand bo'laman. Barsaga Endi oxirigacha olib bordim. Barsa akademiyaga o'tdi. Endi duolaringizni qiling endi. Sobir aka. Qo'ldan kelgancha duodamiz. Faqat aytganini qilib tursa bo'ldi. Qirg'izistonda davom ettiradi endi. Ketadimi? Ha, ketadi. Duo qiling. Duo qiling. Duo qiling endi. Hamma o'ylagan niyatlariga yetib, katta yigit bo'lib, zo'r futbolist bo'lib. Velosiped sizniki ekan endi baribir. Evime bereket, canıma sıhhat, kalbime temizlik, dilime muhabbet. Herkes Ja, o'sha Messi, Pessi bo'lmasa ham o'zidan Fazullayevlarga o'xshagan anaqa qilsa, bir kun futbol televizorda ko'rib gol urganlaringni aytib yuraman. Ya, bir payt mandan kalta yegan. Gamli olan yüreklere biraz rahatlık ver. Kim yorulup, kim ağlayıp, kim tek kalıpsa Barsaga sen ishonaman o'g'lim, çok давай. kömeğini Allah'ım.